Men bugün sportning stol tennisi turi bo'yicha qatnashdim. Men nafaqat do'stlar orttirdim, balki sportga bo'lgan qiziqishim yanada ortdi. Endi men uyda ham har doim ota-onam ishtirokida sport bilan shug'ullanaman. Sport insonni ma'nan, jismonan baquvvat qiladi. Sportni sevgan odam esa vatanni himoya qila oladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 6099 sonli farmoniga asosan Qo'shko'pir tumani 3-sektor rahbarining sovrini uchun palvonlari ko'p yurt qudratli bo'lur shiori ostida sportimizning 5-ta turi bo'yicha Qo'shko'pir tumanida yashovchi yoshlar o'rtasida sportning futbol turi bo'yicha musobaqalar o'tkazilmoqda. Bu musobaqalarda shaxsan Qo'shko'pir tumani bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limining yosh xodimlari ham bu yerda o'zining sport turlariga taqsimlangan holda qatnashmoqdalar.